assalomu alaykum virtual darsga xush kelibsiz siz bilan farhod dadajonov bugungi darsimizda mashhur Fibonacci sonlari ketma ketligini aniqlab beruvchi to'rt xil algoritmlarni JavaScript dasturlash tilida ko'rib chiqamiz hamda ularni afzallik va kamchiliklarini bilib olamiz avvalo keling Fibonacci ketma ketligi o'zi nima ekanligi haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz fibonachi sonlari ketma ketligi tabiatda eng ko'p uchraydigan ketma ketliklardan biri hisoblanadi va quyidagicha ta'riflanadi demak avvalgi ikkita element birga teng bo'lib uchinchi elementdan boshlab har bir element o'zidan oldingi ikkita elementni yig'indisiga teng degan qonuniyat asosida tuzilgan ketma ketlikka fibonachi ketma ketligi deyiladi bu sonlar esa fibonachi sonlari deyiladi endi ushbu ta'rifga ko'ra Fibonacci 1 va Fibonacci 2 ikkalasi 1 ga teng bo'ladi Fibonacci 3 2 ga teng bo'ladi chunki avvalgi ikkita son ikkalasi 1 ga teng 1 ga 1 qo'shsak 2 bo'ladi Fibonacci 4 3 ga teng chunki oldingi ikkita son bu 2 bilan 1, ularni qo'shsak 3 bo'ladi Fibonacci 5 5 ga teng demak 3 qo'shuv 2 5 bo'ladi va hokazo endi mana shu Fibonacci sonlari o'lchamidagi kvadratlarni rasmdagidek qo'yib yonma yon chizib chiqsak natijada ajoyib spiral hosil bo'ladi gapimni boshida fibonachi ketma ketligi tabiatda ko'p uchraydi deb aytdim bu gapimga misol tarzda kunga boqarni urug'larini joylashgan tartibini keltirish mumkin rasmga yaxshilab e'tibor berib qarasak bu yerda urug'larni joylashishdagi burilish darajasi spiral bo'ylab o'zgarmoqda buni golden ratio deyiladi ya'ni oltin nisbat golden ratio soni bu mana shu songa teng bir butun mingdan olti yuz o'n sakkiz urug'larni bunday tartibda joylashishi joydan eng optimal tarzda foydalanish hisoblanadi bu narsaga aqlli odam qoyil qolmasdan iloji yo'q shubhasiz bu ollohni ojiz qoldiruvchi mo'jizalaridan biridir bunday ajoyib bir tartib tabiatda boshqa joylarda ham uchraydi masalan ba'zi gul barglari ham spiral bo'ylab o'sadi nima uchun balkim sababi o'sha şey, yangi chiqqan barglar quyosh nurini eski barglardan to'sib qo'ymasligi uchundir yoki yomg'ir yoqqanda ildizga iloji boricha ko'proq suv yetib borishi sababi ham bo'lishi mumkin yoki daraxtlarni shoxlarini o'sish tartibini ham mana shu fibanacchiga misol qilib keltirish mumkin tabiatda mana shu spiralga boshqa ko'p misollarni ham topishimiz mumkin endi ushbu fibonachi ketma ketligini birinchi bo'lib miloddan avvalgi uchinchi yoki ikkinchi asrlarda yashagan hindistonlik pingala degan matematik aniqlagan degan qarashlar bor lekin ushbu ketma ketlikka fibonacchi nomi qo'yilganligini sababi o'n uchinchi asrlarda italiyalik fibonacchi tahallusiga ega bo'lgan ismi leonardo of piza deb de, atalgan inson otasi bilan shimoliy afrikaga sayohat qilib u yerda yashaydi va u yerda matematikani arab musulmonlaridan o'qib o'rganadi undan keyin italiyaga qaytib borib o'z bilimlarini yevropada tarqatadi u vaqtda yevropada ilmsizlik davri bo'lgan ya'ni qorong'u asrlar davri deyiladi yoki dark ages fibonachi ketma ketligini aniqlashiga quyon juftliklarini oyma oy ko'payish soni sababchi bo'lgan ya'ni quyonlarni populyatsiyasi oldin bittadan ikkitaga ikkitadan uchtaga keyin beshta sakkizta o'n uchta bo'lib mana shu tartibda o'sib borgan mana ozmi ko'pmi fibanacchi ketma ketligi haqida tasavvurga ega bo'ldik endi keling fibanachi ketma ketligini uh, aniqlovchi to'rt xil algoritmlar bilan tanishib chiqamiz demak bugungi darsimiz uchun man shu fibanacchi algoritmini bir qancha ko'rinishlarini yozib chiqdim birinchi bo'lib fibanachini eshitganimizda umuman mana shu misolni ketma ketlikni ko'rganimizda xayolimizga rekursiya keladi ya'ni rekursiya nima degani rekursiyani tushunish uchun rekursiyani tushunish kerak degan gap aytiladi ya'ni rekursiya bu metod o'zini o'zi chaqirishiga aytiladi va rekursiyada albatta o'sha şey, metod o'zini o'zini chaqirishida chiqib ketish sharti bo'lishi kerak aks holda bu rekursiyamiz infinit ya'ni cheksizlikda ishlovchi funksiya bo'lib qoladi va bunda oxir oqibat overflow xatosi kelib chiqadi birinchi bo'lib rekursiv yechimni ko'rib chiqamiz demak mani yechimlarimda har bir e, yechim uchun start va end datelarni olib mana shu funksiya bajarishi uchun qancha vaqt ketganligini aniqlash ham yozilgan ko'rib turganimizdek funksiyani boshlashdan oldin hozirgi vaqtni aniqlab olyapman funksiyani hisoblab bo'lgandan keyin tugallangan vaqtni ham aniqlab olib va bunda o'sha enddan startni ayirib tashab e, ketgan vaqtni konsolga chiqarilyapti barcha misollarimda qirq sonni fibanachi ketma ketligini e, aniqlash yozilgan funksiyani nomi ham unga beriluvchi argument ham bir xil hamma misollarda faqatgina o'sha funksiyani ichidagi algoritm har xil demak birinchi implementatsiyada rekursiv yechim yozilgan va undan tashqari har bir yechimda e, agarda son nol yoki 1 bo'ladigan bo'lsa o'sha 0 yoki 1 qaytariladi va agarda 2 bo'ladigan bo'lsa 1 qaytariladi bu narsa aniq sonlarni hisoblab o'tirmaslik uchun yozib qo'yilgan Agar agarda chaqirishda e, nol bir yoki 2 berilsa e, mana bu yerga kirmasdan funksiya mana shu joyi o'zidan chiqib ketadi ko'rib turganimizdek ushbu funksiyani o'zini o'zi chaqirilyapti Fibonacci formulasi qanaqa edi fibonatchi sonini aniqlash uchun undan oldingi ikkita sonini yig'indisi edi bu yerda ham xuddi shunday yozilgan faqat rekursiv tartibda de. ya'ni masalan 40 ni beradigan bo'lsak 40 dan oldingi son bu 39, 40 1 39 bo'ladi va unga qo'shamiz e, undan ikkita oldingi son ya'ni 40 2 ikki o'ttiz sakkiz demak o'ttiz va 38, 38 sonlarini yana Fibonacci'sini topgin deb rekursiv tartibda de, xuddi shu funksiyani chaqirib yuboramiz-a. ya'ni bu yerda Sonu, sonu, kere yöne, yani Demek, 39 sonni Fibonacci fibanachisi izlab topiladi bu yerda esa 38 sonni Fibonacci fibanachisi izlab topiladi va har bir funksiya yana ichkariga kirib xuddi shu narsa yana takrorlanadi ya'ni bu yerda 39 soni kirib keldi demak 39 ni bitta oldingi soni bu 38 va ikkita oldingi soni 37. ammo 38 ni bundan oldingi boyagi birinchi urinishda hisoblayotgan edik demak ko'rib turganimizdek rekursiyani qo'llagan holatimizda ba'zi sonlarni takroran hisoblab topishimizga to'g'ri kelyapti de. demak bu rekursiv algoritm unchalik samarali hisoblanmaydi chunki bunda oldin hisoblab bo'lingan sonlarni yana qaytadan hisoblashga to'g'ri keladi de. demak yechimni tushunib oldik keling uni ishlatib ko'ramiz node yordamida ko'rib turganimizdek Demek mana natijani to'g'ri hisoblab topdi ammo bu algoritmni hisoblab topish uchun bir sekunddan ko'ra ko'proq vaqt ketdi bir ming bir yuz o'ttiz bir milli sekund vaqt ketdi demak bu fibanachi sonini hisoblab topish uchun ushbu rekursiya judayam judayam juda yam samarasiz yechim hisoblanadi demak rekursiyani tushunib oldik keyingi yechimga o'tamizusuli e'tibor qiling memorize emas balki aynan memo orada ar harfi yo'q bu algoritmlarni kesh yordamida optimizatsiya qilish uslubi hisoblanadi bu yechimda ham rekursiya ishlatiladi ammo avvalgidagi kabi ortiqcha ishlarni bajarishni oldi olingan ya'ni bizni holatda avval hisoblab bo'lingan sonlari qaytadan hisoblanmaydi balki har bir natija hisoblab bo'lingandan keyin kesh deb nomlangan arrayga saqlab qo'yiladi o'sha şey, indeksi bo'yicha va funksiyada o'sha şey, sonni hisoblashdan oldin keshdan qaraladi agarda keshda o'sha şey, indeksga tegishli bo'lgan natija bor bo'lsa keshdan olib qaytarib beriladi aks holda o'sha şey, sonni rekursiya yordamida hisoblab topiladi big o notation bo'yicha memoization solutionni algoritmini o n deb ta'riflashimiz mumkin bundan oldingi rekursiv yechimda esa o ikkini ninchi darajasida bo'ladi ya'ni n bu o'sha fibanachi soni agarda qirq bo'ladigan bo'lsa bu o ikkini qirqinchi darajasi bo'ladi memoizationda esa u qirq bo'ladi bu yerda ham ko'rib turganimizdek funksiyani bajarishga qanchalik vaqt ketganini hisoblayapmiz konsolga chiqariladi ammo ushbu uslubida funksiyaga kichkina o'zgartirish kiritilgan u mana bu kesh arrayni qabul qiladi mana bu joyi xuddi avvalgidek nol bir va ikki sonlariga shu joyga o'zidan javob qaytarib yuboriladi undan keyin kesh e'lon qilingan agarda keshni qiymati bor bo'lsa o'sha şey kesh ishlatiladi aks holda u yangi obyekt bo'ladi undan keyin berilgan sonni keshdan izlab topyapmiz ya'ni mana shu indeks bo'yicha keshda son bormi yo'qmi uni tekshiramiz agarda bor bo'lsa uni natijasi qaytarib beriladi ya'ni birinchi qadamda biz fibanachi o'ttiz sakkizni izlab topgan edik uni hisoblab topganimizdan keyin uni keshga saqlab qo'ygan bo'lamiz ikkinchi qadamda o'sha fibanachi o'ttiz sakkiz yana tekshiriladi agarda keshda u bor bo'lsa ya'ni o'ttiz sakkizinchi indeksda fibonachi soni bor bo'lsa uni shundoq keshdan olib qaytarib beriladi unga rekursiv pol qilinmaydi endi agarda berilgan son keshda mavjud bo'lmasagina unda boyagidek rekursiv yechim qo'llaniladi ya'ni undan oldingi ikkita sonni rekursiya yordamida izlab topiladi va natija izlab topilganda uni rezalt o'zgarishiga oli olamiz hamda uni mana shu son bo'yicha keshga natijani saqlab qo'yamiz va natijani qaytarib yuboramiz mana shu yechim memoization deyiladi bu memoization usulini birinchi ko'rinishi ikkinchi uslubi undan biroz farq qiladi faqatgina e, kesh obyekti tashqariga olib alohida o'zgaruvchi qilib tashqarida e'lon qilingan funksiyani ko'rinishi xuddi birinchi uslubdagidek bir xil qolgan faqatgina bitta sonni qabul qiladi ammo uni ishlash prinsipi xuddi avvalgidek e, ya'ni kirishda mana bu kesh tekshiriladi agar u mavjud bo'lsa undan qaytarib beriladi undan keyin keshda topilmasa natija rekurs yordamida izlab topiladi va izlab topilgan natija yana keshga saqlab qo'yiladi keyin uni qaytarib beriladi demak ushbu ikkita yechim bir xil faqatgina uni yozilishi har xil keyingi yechimga o'tamiz botto map botto map usulida hech qanaqa rekursiya ham memoizatsiya ham ishlatilmaydi balki bu usulda oddiy lup ishlatiladi usulni nomi botto map deb nomlanishiga sabab berilgan songa qadar pastdan turib o'sha songacha oddiy lup yordamida yurib chiqamiz shuning uchun bu map deyiladi ko'rib turganimizdek nol bir ikkilar yuqorida handl qilingan xuddi avvalgidek endi bu yerda lupni ichida ikkidan boshlab toki qirqqacha yurib chiqamiz har bir qadamda hozirgi son teng bo'ladi undan bitta oldingi va ikkita oldingi sonlarni yig'indisiga undan keyin nima qilamiz bitta oldingi songa ikkita oldingi sonni teng qilamiz va ikkita oldingi songa hozirgi sonni teng qilib berib qo'yamiz va shunday qilib lupni keyingi songa o'tib ketamiz demak birinchi qadamda a ikki bo'ladi hozirgi son teng bo'ladi bitta oldingi va ikkita oldingi sonlar ya'ni ikki bo'ladigan bo'lsa birinchi qadamda bitta oldingi son nol ikkita oldingi son bir demak karrent bir bo'ladiikkida natija bir bo'larkan undan keyin bitta oldinga qarab yuramiz ya'ni bitta oldingi songa ikkita oldingi sonni beramiz ikkita oldingi songa esa hozirgi sonni beramiz va yana tekshiramiz bunda a uchga teng bo'ladi bitta oldingi son bunda bir bo'ladi ikkita oldingi son ham bir bo'ladi birga bir qo'shsak natija ikki bo'ladi ya'ni Fibonacci uch bo'lgan natija ikki bo'ladi mana shunday tartibda toki qirq bo'lguncha ham o'sha sonlarni almashtirib bitta bitta oshib hisoblaymiz demak bu narsa bottom bo deyiladi buttmap uslubini yana boshqa ko'rinishi ham bor mana bu yerda arreyni ishlatib yozilgan ko'rinishi demak bu yerda mana shu songa teng bo'lgan array e'lon qilingan va 1-chi va 2-chi indeksdagi qiymatlariga 1 berilgan undan keyin 3 dan boshlab toki qirqqacha yana o'sha for lupida faqat bu safar arraydagi undan bitta oldingi va undan ikkita oldingi sonlarni hisoblab topilyapti o'sha şey, arrayni to'ldirib boriladi va oxiri arrayni mana bu qirqni qaytarib beriladi ushbu uslubda biz arrayni to'ldirib borganimiz uchun arrayni barcha elementlari o'sha şey, birdan boshlab qirqqacha barcha elementlari to'lgan bo'ladi ushbu yechim ham map uslubiga bir misol bo'ladi keyingi yechimga o'tamiz ushbu yechim fibonacci sonini hisoblab topishni eng optimal uslubi hisoblanadi ya'ni unga ko'ra yechimni hisoblab topish uchun o 1 ya'ni constant time vaqt ketadi ushbu formulani fransiyalik filippe Marie binet degan olim ixtiro qilgan na rekursiya ham na loop ham ishlatilmagan balki matematik hisob kitoblar yordamida berilgan sonni fibanachisi aniqlab topiladi mana shu formula yordamida mana shu formulani binet formulasi deyiladi demak mana bugungi darsimizda sizlar bilan fibinachi sonini hisoblab topishni to'rt xil algoritm yechimlarini ko'rib chiqdik bugungi darslarimizni source kodlarini gethabdagi mana shu repozitoriydan klon qilib olishingiz mumkin ushbu darsimiz ko'pchilik uchun foydali bo'ldi deb umid qilaman shu yerda bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat